Yani çukur halatta. Hı hı. Karabeş 30 baç oylar hake. Karabeş 30 baç oylar. Bularımız 3 milyon sonda hake. 3 milyon sonda. Rasiski lamina. Rasiski. Nasıl hiç tersi kımmet maç mahalliyete. Hala bu nostaljiyse bana ana boldu deyip yaman deyip. Telefon qilgandi. 10 ta janjamizdan obizatelni telefon bo'layapti. Qilib beryapti. Do'stlar, tayyor gatovlar mana sizlarga turibdi, tayyorlab beryapmiz. Oddiyroq, arzonroq deganlarga. Oddiyroq, arzonroq deganlarga do'stlar. Ko'rishlar mumkin. Gap yo'q. Xohlasizlar mana do'stlar. Butun oddiy mana kirim ekanligi ham bo'lib qoladi. 100 ming so'm, 200 ming so'm holatda haligi kimdir qimmatsida edi. Buni nima deydi? 1 oylik, 2 oylik, 1 yillik narsa emas, iloji borchalik bir rasxod qilgandan keyin 100 ming 200 ming qimmat bo'lishi mumkin, lekin uzoq muddat telefonlar 3 xil svetda yonadi aka. 3 xil svetda yonadi. Borib, o'rnatib, chotki qilib qilib beradi. Ha, bu tomonda mana. Ko'rishadi. Aka, bu polkalarni olib qo'ysa, gaz balon qo'ysa ham bo'laveradi. Turganlar, tayyor gotovy narsa. Demoqchi bo'lganim, sizlar uylarni razmeriga qarab, xuddi shu ko'rinishda bemalol do'stlar aytgan narsalarni qo'shib, chiroyli qilib yetkazib. Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari. Do'stlar, xudo xolasa Mahmudjon oila a'zolariga bugungi videomizda mebel, ya'ni oshxona mebellari. O'zlar ko'pchiliklar bilasizlar, obunachilarimiz orasida ayol kishilar ham juda ko'p va ayol kishilarga sovg'a tariqasida qayerdan oshxona mebelini olsam ekan deydigan akalarimiz ham bemalol shu videoni ko'rsa bo'ladi. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Bugun xudo xolasa akamiz oldiga keldik. Aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Obunachilarga aka bir mebellar mana yondirib yuboradigan ko'rsatamiz xudo xolasa. Lekin oldindan kelishib olaylik. Narxlarini boshqa joyga nisbatan chiroyli qilib, arzonroq qilib berasiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Do'stlar, bo'lmasa yaxshilab joylashib olinglar. Aytib o'tilgandek, like'larni bosib qo'yinglar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Video foydali, manfaatli o'rtoqlar. Shuning uchun 7 yoshdan 70 yoshgacha bemalol ko'rsanglar bo'laveradi aka. Tak, qaysi birdan boshlaymiz aka? Mana mebeldan boshlaymiz. Mashina mebeldan boshlaymiz. Aka, avvalambor sizga birinchi beriladigan savol. Baribir chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin deydi-yu. Aha. Qanchadan beri mebel bilan shug'ullanasiz? O'zingiz yasaysizmi yoki olib turib sotasizmi? 8 yildan beri qilamiz. 8 yildan beri shu mebel sohasini ichidasiz. Gap so'z yo'q, do'stlar. 8 yildan beri akamiz mebel sohasini ichida. Eslatib o'taman, hozir biz Andijon viloyati Jahon bozoridamiz, do'stlar. Aka, dastavka. Birinchi o'rinda gaplashaylik, dastavka. Vodiy ichi tekin. Vodiy ichi tekin. Lekin O'zbekiston bo'ylab ham bemalol narxini kelishgan bo'ladi. Bemalol, xudo xolisa O'zbekiston bo'ylab yo'l kirasini o'rtada qilib olib boryapmiz. Chiroyli qilib, o'rtada qilib yo'l kirasini, do'stlar, yetkazib beryapmiz. Demoqchi bo'lganim, Andijonda chiqyapti video, faqat Andijonga ham degan savollar tug'ilmasin do'stlar. Andijon, Namangan, Farg'ona, Qo'qon, Marg'ilon hammasiga dastavkalar tekin. Boshqa viloyatlarga ham O'zbekiston Respublikasi bo'yicha ham yetkazib beramiz do'stlar. Dastavkalarini kelishilgan holatda narxini kelishamiz. Tak, bundan boshlaymiz aka. Hop. 240 razmer deyishimiz aka, akril materialdagi. Akril, aha. Material ishimiz. Chekar rezimini pax kinomika aka. Balki mana sharnalari ham yaxshisidan, bachoylari ham chuqur holatda aka. Ha do'stlar. Rossiyani ham ko'rdilar. Rossiyski bunisi? Rossiyski aka, matni rossiyskisi. Demak, bemalol liboy pichoqda liboy narsani to'g'risini bilsa, hech narsa bo'lmaydi, xizmat qila oladi. Keyin masalan, ko'p holatlarda o'zimiz ham kuzatamiz, uy sharoitida hali issiq qo'ysa sarg'ayib, ko'tarilib qolishlar. Zavodskoy narsa, xudo xolasa hech narsa qilmaydi, mash mahalligacha. Hali bir nostaljiysa, mana ana bo'ldi deb yomon deb telefon qilgandi. O'rnatgan joyimizdan obizatelni telefon bo'layapti, qilib beryapti, yasab beryapti. Mana do'stlar, ko'rib turibsizlar. Xo'p, ko'rganlardek, bu tomonda ham aka raddiy xonalari bor. Bu tomonlarda o'sha qoshiq, vilka, balobetlar hammasini qo'ysalar bo'ladi. Bu yerga mikrovalnovkami yoki mikropechlarnimi bemalol o'rnatib qo'ysalar bo'laveradi aka. Gap yo'q. Narxi qancha aka buni? Aka, 3 million 200 ming so'm. 3 million 200 ming so'm. Hozir shu turishi shunaqa narx. Shunaqa holatda. Shunaqa. Endi bunga moyka, aha, gaz, idishka, shushurka qo'shilib qoladigan bo'lsa, ularni tan narxi deb pul qo'shilib qoladi. Tan narxi deb pul qo'shilib qoladi. Pul qo'shilib qoladi. O'rtalari ham kafel aka. Orqa tomoni ham mashina narsani ko'rsatmoqchi edim do'stlar. Kafel. Metr kvadrat qanchaga to'g'ri kelyapti shunaki? Endi aka, ikki bozor holatda qilganimiz, zakazga holatda qilyapmiz. Hozir u ishni ham ko'rsatamiz aka. Metrni 2 million 200 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Hozir uni ham tushunarli ko'rasiz aka. Do'stlar, ko'rib turganlar, tayyor gotovy narsa. Demoqchi bo'lganim, sizlar uylarni razmeriga qarab, xuddi shu ko'rinishda bemalol do'stlar aytgan narsalarni qo'shib, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Muammo yo'q, faqat shu razmer bor ekan deb umuman o'ylanib qolmanglar. Aytgan razmerlar chiroyli qilib qilib beramiz do'stlar. Mana keyingilar akalar. Mana aka, mana ishlarimiz. Aha.
Şunları bana hazır. Onları yapıyoruz. 2 milyon 200 bin somdan metrene kıbir yapıyoruz. 2 milyon 200 bin somdan dostlar metrene kıbir yapıyoruz. Bu işinde neçi buladı bunlar? 235 oldu. Standart şuna kadar mıydı? 230-235 halatta standart halatta şuna kadar. 230-235 halatta dostlar standart halatta hud düşündüyken. Hani koru tutursa. Birge benim için muhkez çüşse gerek ya ki? Muhkez çüşe de ki. Muhkez çüşe de dostlar. Muhkez işleri de. Musul pakırları bor. Ha, musul pakırları ne var iler? Musul pakırları yan borcu geldi. Körüktürgenler de bir yerde. Oşa saçırlar deyilip bor. Asar benim onun. Hem de. Hani. Çede şu çürkesi bor. Tarelki, marelki, hamasın hakeler. Sop bor asar egen. Gap söz yok. Bunu materyal kayırdık hake? Hake bu yan Rusya. Hı-hı. Bunlar İran hake. İranlı materyal. İran materyal. Akili materyal. Tepelerini hem bitti nazar toplayasar, plafonlar. Plafonlar 3 kıl sivette yonadı hake. 3 kıl sivette yonadı. Borup, urnatıp, çat kirlip kibiradı. Ha bu tam onda hemen. Görüşelim. Hake bu polkelerde op boysa, gaz balon koysayan bolu aradı bu yeri. Bu ne? Ha. Bu polkelerde o varsa gaz balonu, kışlık günler, soğuğu, taşkarda gaz balonu muzlap boladı. Diken şuna kadar narsalarda hake koyup boyunyamız gaz balonu bir malo çürü aradı. Polkesini o verdiyse polkesini alıp, orkadan cevap kibiramız, gazgi ulu biri aramız. Yapıyor. Dostlar, narxda eshitdinglar. Mana hozir shu ancha bahaybat aka, necha aka bu hozir turishi? 5 metr aka. 5 metr, bo'yi 235. 230. 230 ga do'stlar 5 metr. Necha pul bu o'rtacha chiqyapti aka hozir? Hozir mash holatida bo'ladigan bo'lsa 12 million so'mga chiqarib beryapmiz. 12 million so'mga shu holatga bo'ladigan bo'lsa chiqarib beryapmiz. Vodiy bo'ylab do'stlar, chiroyli qilib tekin dastavkasi va O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda do'stlar bemalol murojaat qila olasiz. Bu yerga menimcha nima, vitichkami? Vitichga joylashadi. Vitichga joylaydi o'rta ular. Vitichga gaz joylashadi. Aha. Ber g'aladonlari. G'aladonlari ham do'stlar ko'pgina ekan, ko'rib turibsizlar. Gap yo'q, olib borib o'rnatib berishi. Rangi aka faqat shunaqa farqi yo'q. Farqi yo'q. Xohlagan aka rangini qilib berasiz. Aka rang qilib beradi. Aytib o'tilgandek do'stlar, mikrovalnovkami, bu tomonda pech, mech, nimaiki bo'lsa hammasini tan narxini kelishilgan holatda qo'shib beriladi do'stlar. Narx menimcha bo'ladi. Nima deysiz? Bo'ldi. Kengiz qani aka? Qo'yla. Omadon. Xo'p, akalar, opalar ko'rib turganlardek, nima dedi? Kimgadir yoqar lola, kim atirgul shaydosi degan jigarlarga hali ochiq svet bo'lsin, yarqi svet bo'lsin, mana dushmanlar ko'rganda kurib olsin deganlarga mana oppoqdan maloshniga bir-biriga qorishgandi. Bu qanaqa endi aka? 240 razmerli plafon fasonimiz. Aha, 240 plafon fason. Buni ham aka ichlari chuqur holatda. Xo'p, 45-30 bachovlari rezvinni pokinom ekan aka. Chekalari mana xudo xolasa, qo'lpisaracha rezvinni pokinom ko'rgan. Rossiyski stavchisi. Ha. Rossiyski do'stlar, stolichnitsa mana ko'ringlar. Holatlari, ichlari ham ko'rinishi. Chuqur holatda xudo xolasa. Bu yerlariga aka duxovka tushadi. Men bu yerga gaz, menga vitichka aka. Xo'p, tushunarli. Buni ham o'sha aytgan joyiga, masalan, o'ng tomoniga ham, chap tomoniga ham mo'kazini o'rnatib beraman. Ha, farqi yo'q, o'ncha farqi yo'q. Xohlagan joyiga qo'yib bera olasiz. Gap yo'q. Do'stlar, ekran nomerlarini qoldirganman. Akamizga bemalol Telegramingiz bor aka? Bor, Telegram. WhatsAppingiz-chi? WhatsApp ham bor. WhatsApp ham bor, Telegram ham bor. Qaysi uyga qanaqa ishlar o'rnatgan bitta rasmini tashlang desanglar, xolosa xonadonga o'rnatgan ishlarini ham rasmlarini tashib beradi, muammo emas. Biz agarda hozir hammasiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, vaqtni o'tkazamiz. Shuning uchun do'stlar, eng hadoylarini ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Narxini qancha dedingiz aka buni? 3 million 300 ming so'mdan bularni. 3 million 300 ming so'mdan do'stlar bunisini ko'rsatyapmiz. Sana sizlarga. Kuxinni mebellar jigarlar. Bemalol murojaat qila olasizlar. Xo'p, kengis aka. Bu ham bir xil aka shun bilan. Maloshlik. Bu ham bir xil. Maloshlik qarishni. Seri pudramiz bu ham. Eng hozir haligi buni moda bo'lib, chiroyli bo'lib ketayotgan ishlarimiz. Eng hadavoy ketayotgan ishlarimizdan ekan akalar. Mana ko'rishlar mumkin. Gap yo'q. Xo'p, bunisi qanaqa endi narx aka? Bu ham aka bir xil. Bir xil. Faqat rangi nima ekan, boshqacha ekan. Mana do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, bu ham bir xil, rangi boshqacha. Chekalarigacha rezimini pok kimom ekan. Nasoslari ham 100 talik menda bir qurs bo'lgan zavodskoy xudo xolasa. Bemalol tashlab olsangiz, qars qurs bo'lib ketmaydi do'stlar. Ehtiyot qilib, ochib, yopib ishlataverasizlar. Gap yo'q. Bu yerda 2 talik polkasi. Keyin aka shu videoni davomida masalan olayotgan obunachilarimizga, akalarimizga umumiy oshxona mebellarini olayotganda asosan nimaga e'tibor berish kerak? Shu yerda bitta gapirib o'tgan aka usta sifatida. Endi aka oshxona mebelda birinchi o'rinda aka buni ishlatishga bog'liq tanimayman odamni. Chekalarda monali suvga chidamlimi? Shunaqa savollar ko'p bo'lyapti aka. Suvga chidamli rezivini pokinomika moyillar aka. Germanskiy stanoyda bosamiz aka buni. Suvga chidamli aka.
Aki değil materyallerimiz. İlacı bari çamaşır rezimini pöykünürce bacırlar çukur halatta boladı ki bu işlerimiz şunaka halatları bir tavsiye veririz. Hani işte o diye bana kromikalli gen bu poladı 100 milyon 200 milyon halatta hali ki kimdir kımmasa dedi. Bunu ne dedi? Bir aile, iki aile, bir aile nersemez ilacı bari hani, bir rasot kılgandan keyin 100 milyon 200 milyon kımmat buluşu mümkün. Lekin uzun müddet mazakalı tutadı. Çınarlı. Şu illeri bari. Ha dostlar, bir mağmur hocası kılavur aslar bana. Gelişilgen halette bir kıl narsa, lakin o şey iki kıl sivette. Hala siz bunu talihin, hala siz bunu talihin arkadaşlar. Muamması yok. Narların neç buluyoruz biz bunu? 3 milyon 300 bin sonlar. 3 milyon 300 bin sonlar. Razmeri neçiydi? 240 ke. 240 ke, boyu dostlar 230. 230. Anaslar ge. Benim oğul talep, akamızga müracaat kılarsa, çıralı kılıp, muşni kılıp yasab yetkazıp bir adakalar. Obunachilarimiz orasida payli bo'lmay akalar arzonrog'ini so'raganlar bor. Akamiz mana aka arzonrog'ini so'raganlarga bitta ko'rsatib qo'yamiz deyapti. Aka buni boyiga ko'rsatganimizdan farqi nimada? Eng asosiy farqi. Bular oddiy bozor, oddiyroq fasonlarimiz. Oddiyroq fasonlar. Materialichi material. Bular laminat, akidil farqi yo'q. Buni ham aytgan turda qilib, ularimiz meva deb qo'yamiz aka. Hop. Mana bolalar aka akidil materiallar aka. Bular mana do'stlar akril materiallar. Bunlar neç pul indi bunlarda ki narxı? Bunlarımız ki 2 metre monolar 240 2 milyon 200 milyon somdan tayyarlı biri yapacağız. 2 metre 240. Ha. Şuna kadar dostlar 2 milyon neç puldan ediyiz? 2 milyon 200 milyon somdan. 2 milyon 200 milyon somdan dostlar tayyar gato oyları bana sargı durup da tayyarlı biri yapacağız. Oddiyroq arzonroq degenlerge. Oddiyroq arzonroq degenlerge dostlar. Görüşler mümkün. Gap yok. Xohlasizlar mana do'stlar, bu tomonda turibdi. Xo'p, bularning narxi qancha aka munosini? Bularimiz ham aka mana shu bir xil. Bularimiz 1 million 800 ming so'm aka. 1 million 800 ming. 1 million 800 ming so'm. 180. 180. Do'stlar, 1 million 800 ming so'm 180 va mana xohlasizlar bu o'ng tomonda turibdi akalarim. O'ng tomonda esa mevalari ham har xil turib bor ekan. Bularning narxi qancha aka? Bularimiz aka 170 dan 1 million 450 ming so'm. 1 milyon 450 bin somdan çıkadı. Bu 70 liralar. Bu 70 liralar eken 1 milyon 450 bin somda. Bir malakalar zakas kılışlar mümkün. Gelişilgen halatta aitilgen çoğu dastafiyalar kıbirladı. Bu ya maaş 1 milyon 450 binden mi? Bu adam 1 milyon 450 bin somda. Bu adam bana 1 milyon 450 bin somda. Laminatlarımız var 1 milyon 350 bin somdan bu 70 liralarımız. Gap yok. Manakalar gap söz bölüşüm bulmaz. Manalarımız bu iyi girmek. Bu buraya girme. 1 milyon 200 bin somdan. 1 milyon 200 bin somdan. Onalarımız bana rasiski laminen çeker rezimini pöhkün. O mekeke zavatsı koydum. İçler diyem hake bana çukur hal attı. Karabeş 30 baç oylar hake. Karabeş 30 baç oylar. Bunlarımız 3 milyon somdan hake. 3 milyon somdan. Rasiski laminen. Rasiski laminen. Bana hake horoslar büyütke, o şahit büyütken dedi. Hopke bir yeri dostlar vitiçke koyuladı. Bence gazımız çoğuradı. Bir yeri gazımız çoğuradı. Muamması yok. Aytgan joyiga yana qo'shimcha qilib do'stlar mo'ykalarini ham chiroyli qilib qilib beradi, yasab beradi. Muammosi yo'q. Ana mana bu tomondakilar. Ko'rishlar mumkin. Asosiy xonachalari deydi-yu, xuddi shunaqa. Mana do'stlar. Xo'p, bu ham bir xil. Bu akidil materialimiz. Xo'p, bunimiz 3 million 300 ming so'mdan. 3 million 300 ming so'mdan. Nechiga necha bu? 240 razmer, 230 balandligi aka. 240 razmer, 230 balandligi do'stlar. Shu holatda aka. Bunisichi bunisi. Bunimiz ham shu holatda. Bir xil aka. Bir xil aka. Monolimiz bor aka mana bu. Hop. Siski laminatimiz bor, monolimiz bor. Bu ham 3 million so'mda aka. Bu ham do'stlar 3 million so'mda. Bu ham sizga qarashlimi aka? Yo'q do'stlar. Hop, akalar ko'rib turgan mana arzonidan ko'rsatdim. Qimmatidan ko'rsatdim. Chiroyli qilib ekranda nomerlar qoldirganmiz do'stlar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Telegram desin, WhatsApp desin, hamma-hammasidan bor. Chotki qilib, chiroyli qilib do'stlar, kelishtirib beramiz. Andijon, Namangan, Farg'onaga pulni dastavkalar tekin do'stlar. Qolgan viloyatlarga pulni kelishilgan holatda chiroyli moshka qilib qilib beramiz akalar.